Ko'p mehnatimiz ketgan. Bu umuman xato-ku. Haligi urushmasdan bemalol gaplashib olsak bo'lmaydimi? Gapimni eshitmadingmi? YouTube kanalingni menga ber dedim senga. Buncha ta'sir o'tkazmasa, man hattoki unga qarshi chiqishni xayolimga ham keltira olmayman. Tayxun shundoqmi? U o'ziga judayam ishongan. Xo'sh, Qandoq qilib oddiy odamni jangda yengish mumkin? Boldirga zarba. Umuman foydasi yo'q. Yuqoridan hook zarbasi. Bu ham befoyda. Xulosa qiladigan bo'lsam, yutqazdim. Mayli, o'laver. Undan kalta yeyishni istamayman. Berasanmi? U insonlarni oldida uyaltirib, qanchalar ojiz ekanligimni bemalol ko'rsatib qo'ya oladi.